Assalomu alaykum. Annyeonghaseyo yorobun. Koreys tili kursimiz birinchi darsini boshlaymiz. Birinchi darsimiz alifbo darsi. Koreys tilini endi boshlayotganlar uchun juda ham bu muhim dars. Alifboni yaxshilab o'rganmasak, ya'ni bee'tibor bo'ladigan bo'lsak, bu keyinchalik juda ham katta muammo tug'dirishi mumkin. Shuning uchun qunt bilan o'rganishimiz shart. Koreys tili Qirol Sejong tomonidan yaratilgan bo'lib, Hangul deb nomlanadi. U 1444-yilda yaratilgan. Undan oldin koreyslar faqat Xitoy hierogliflaridan foydalanishgan. Demak, alifboda 40 ta harf bo'lib, 21 tasi unli, 19 tasi undosh. Darsimiz boshidan xuddi maktabda o'rganganimiz singari daftarga yozib borishimiz zarur bo'ladi. Demak, birinchi harfimiz unli harfdan boshlaymiz. Bu A harfi. Ko'rib turganingizdek, A tayoqcha yordamida yozilgan va o'ng tomonida chiziqchasi bor. Bu A harf. Agar bu A harfi chiziqchasini ikkita qiladigan bo'lsak, Ya harfi hosil bo'ladi. Demak, bitta tayoqchali A harf, ikki tayoqchali Ya harf. Yozib olamiz. Keyingi unli harfimiz bu O harfi. Tayoqcha faqat chiziqchasi chap tomonga qaragan. Bu O harf. Keyingi harfimiz bu Yo harf hisoblanadi. Bunda ham xuddi shunday. Agar bitta tayoqcha chap tomonga qaragan bo'lsa O, ikkita tayoqcha bu Yoni bildiradi. Yodlab qolish juda ham oson. O, ikkita tayoqcha Yo. Keyingi harfimiz bu O harf hisoblanadi. Chiziqchamiz tepaga qaragan. O harfimiz. Agar shu ikkita chiziqchasi ikkita bo'ladigan bo'lsa, qaysi harf? Yo harfi bo'ladi. Yozib olamiz. Yo harfi. Demak, keyingi harfimiz bu U harfi. Agar tez o'tib ketayotgan bo'lsam, to'xtatib, bemalol daftarga yozib olishingiz mumkin. Demak, chiziqchasi pastga qaragan harf bu U harfi bo'ladi. U harfimiz ham bor. Bu chiziqchasi ikkita pastga qaragan. U va U. Yodlab qolish juda ham oson. Demak, shu U bilan U harfimizda ko'pchilik adashadi. Agar chiziqchasi tepaga qaragan bo'lsa, bu U harfi. Agar chiziqcha ikkita bo'ladigan bo'lsa, Yo. O, Yo. Chiziqcha pastga qaragan bo'lsa, bu U harfi. Chiziqcha ikkita bo'ladigan bo'lsa, U. Bitta chiziqcha U, ikkita chiziqcha U hisoblanadi. Shuni ko'pchilik ajrata olmaydi. O'shaning uchun e'tiborli bo'lamiz. O, U harfi. Demak, keyingi unlimiz bu I harfi hisoblanadi. O'zbek tilida bunday harf tovush yo'qligi uchun rus tilidagi mana bu i'dan foydalanamiz va to'g'ri chiziq qilib yoziladi. I harfi. Keyingi harfimiz bu I, o'zimiz o'zbek tilidagi I harfi. Bitta to'g'ri tayoqcha. Demak, unli harflarimiz ikki turga bo'linadi. Ular bittasi tik unlilar, ikkinchisi yotiq unlilar. Tik unlilar bu A, Ya, O, Yo va I harfi, chunki ular tik holatdagi tayoqcha simon yoziladi. Shuning uchun tik unlilar deb nomlanadi. Ikkinchi turdagi unlilarimiz yotiq unlilar. Bular yotiq tarzida yozilgani uchun shunday nomlanadi. Bu O, Yo, U, U va I harfi. Yozib olib, eslab qolasizlar degan umiddaman. Xo'p, undoshlarimizdan boshlaymiz. Keyingisini. Undoshlarimizning birinchisida K harfi keladi.
ko'rib turganingizdek, bu K harfi. K va G. Nimaga ikkita K va G yozilgan? Sababi gapning boshida kelganda K o'qiladi. Ikkita unli orasida, ya'ni gap so'z orasida, so'z emas, harf orasida kelganda G o'qiladi. K harfining tik unlilar bilan yozilishdagi holati shu. K harfini endi yotiq unlilar bilan yozilishdagi holati mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Aytib o'tganimdek, K harfi so'zning boshida K o'qiladi. Harflar orasida, ya'ni so'zni orasida G tarzida o'qiladi. Bunga misol qilib, kogi, ya'ni go'sht so'zini misol keltirishimiz mumkin. So'zi boshida K, so'zi o'rtasida, ya'ni yopiq unli, yopiq bo'g'inda G, kogi, go'sht. Navbatdagi harfimiz bu N harfi. Doim N o'qiladi. N. Xuddi shunday tarzda yoziladi. Bunga misol qilib biz na, men degan so'zni misol keltirishimiz mumkin. Keyingi harfimiz D, T, D. Xuddi shu ko'rinishda yoziladi. T, D. So'zni boshida T o'qiladi. Yopiq bo'g'inlikda, ya'ni so'zni o'rtasida D qilib talaffuz qilamiz. Bunga misol qilib tu, ya'ni 2, kudu, tufli, ya'ni D'ga D tarzida o'qishimizga misol keltirib, shu so'zlarni misol keltirishimiz mumkin. Tu, 2, kudu, tufli. Navbatdagi harfimiz bu R, L harfi. Xuddi shu ko'rinishda yoziladi. So'zning boshida R tarzida, so'zni o'rtasida, ya'ni yopiq bo'g'inda L tarzida talaffuz qilamiz bu harfni. Bunga misol qilib, mul so'zini keltirishimiz mumkin. Mul, suv degani. Mul. Keyingi harfimiz M harfi. Bu harf ham doim M deb o'qiladi. Bu juda ham oson va esda qolarli. To'rtburchak. Yumaloq emas. Keyingi harfimiz bu PB harfi. Xuddi shu tarzda yoziladi. Gapning boshida, ya'ni so'zning boshida P tarzida o'qiladi. So'zning o'rtasida, ya'ni yopiq bo'g'inda B tarzida talaffuz qilinadi. Bunga misol qilib pomnida ni keltirishimiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, pomnida M tarzida talaffuz qildim. Nimaga? Chunki yana bitta qoida, PB harfimizga yana bir qoida, asosiy jihati shundaki, N harfidan oldin kelsa, PB harfimiz M tarzida o'qiladi. Bu asosan grammatik qo'shimchalarda uchratishingiz mumkin. Keyingi albatta misollar yordamida eslab qolamiz. Nabi, kapalak, nabi, kapalak. Keyingi harfimiz S harfi. So'zning boshida S tarzida o'qiladi. Agar I, ya, yo, yu harflaridan oldin kelsa, sh tarzida o'qiladi. T tarzida yopiq bo'g'inda, ya'ni so'zni o'rtasida yopiq bo'g'inda kelganda T tarzida talaffuz qilamiz. Bunga misol qilib, ut pastda kelyapti. Ut deb talaffuz qilamiz. Kiyim degani ut. So, mol. Jihati bor. U ham bo'lsa, bu N harfimiz unli harflarga yordamchi hisoblanadi. A, ya, o, yo va hokazo. Va unli harflarni yonidan
oldidan yoziladi. Agar bu n harfimiz bo'lmasa, unli harflar yakka o'zi holatda hech qachon yozilmaydi. Shuning uchun bu unli harflarga qo'shimcha, ya'ni yordamchi harf hisoblanadi. Bunga misol qilib, n harfiga misol qilib ko'ng, ya'ni to'p degan so'zni misol keltirishimiz mumkin. Ko'ng, to'p. Keyingi harfimiz ch harfi. So'zi boshida kelganda bu harfi ch o'qiymiz. Ikkita unli orasida kelganda j va yopiq bo'lganda, ya'ni pastga kelganda t tarzida talaffuz qilamiz. Ch harfimiz xuddi shu ko'rinishda yoziladi. Bunga misol qilib, cha so'zini olishimiz mumkin. Choy, cha. Aju, mana a va u unlilari o'rtasida kelyapti. J tarzida talaffuz qilamiz. Aju, juda. Keyingi harfimiz bu ham ch harfi. Oldingi chdan farqi bu ikkita. Birinchisi yozilishida tepasida qalpoqcha deymizmi? Qalpoqchasi bor. Ch va bu ch harfimizni sal qattiqroq o'qiymiz. Bundan oldingi ch harfdan farqi shu. Qattiqroq talaffuz qilinadi. So'z boshida kelganda ch, unlilar orasida yopiq bo'g'inda kelganda t tarzida talaffuz qilamiz. Bunga misol qilib, chima so'zini olishimiz mumkin. Chima, yubka. Chima. Keyingi harfimiz bu k harfi. Biz undan oldin k harfini o'tdik, lekin bu qattiq k, ya'ni k bilan h ni birga talaffuz qilgandagi k. Oddiy k'imizdan farqi yozilishida xuddi shu ko'rinishda yoziladi va aytilishda qattiqroq kh, ya'ni k qattiqroq aytamiz. Bunga misol qilib, kida katta so'zini olishimiz mumkin. Kida. Keyingi harfimiz bu t harfi. Bu ham oddiy t'dan farqi qattiqroq aytiladi. K va h ni birga talaffuz qilgandagi holat. T, qattiqroq t. Bu harflar asosan chet tildan kirib kelgan so'zlarni yozishda ishlatiladi. Masalan, tomato so'zi, pomidor. Kim ingliz tilini bilsa, tomato degan so'zimiz bor, pomidor degani. Koreys tiliga shu ingliz tilidan kirib kelgan so'z tarjima qilinmaydi va to'g'ri aytilgani uchun shu harfdan foydalanib yoziladi. Tomato. Keyingi harfimiz p harfi. Bu ham xuddi shu yuqoridagi aytib o'tilgan talaffuzga doir p va h harflarini qo'shilishi yordamida aytiladi. Qattiqroq talaffuz qilinadi. P va xuddi shu ko'rinishda yoziladi. Bunga misol qilib, pyo, bilet so'zini olishimiz mumkin. Pyo. Keyingi harfimiz bu h harfi. O'zimiz o'zbek tilidagi yumshoq h harfi. Xuddi shu ko'rinishda yoziladi. Bunga misol qilib, xuri so'zini olishimiz mumkin. Xuri, bel. Xuri. Demak, biz jarang o'rindoshligiga yetib keldik. O'z asli bundan keyingi darsimiz, bundan keyin o'tadigan harflarimiz ikkinchi dars bo'lishi kerak edi, lekin hammasini bitta darsga qo'shib ketishga lozim deb topdim, chunki qancha tezroq tugatib, tezroq yozishi va o'qishni o'rganib olsak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Shuning uchun bundan keyin ham diqqat bilan quloq solamiz va daftarimizga yozib borishda davom etamiz. Bundan keyin jarangli undosh va diftonglarni o'tamiz. Birinchi jarangli undoshimiz bu T harfi, ya'ni double T. Buni pauza bilan aytishimiz lozim. T. Keyingi jarangli undoshimiz bu K, ya'ni double K. Bunga misol qilib o'zimiz o'zbek tilidagi katta so'zimizni misol qilib olishimiz mumkin. Katta. K ham xuddi shu qoida asosida doim K tarzida o'qiladi, faqat K ni pauza bilan, ya'ni K, oddiy K emas, K tarzida talaffuz qilamiz. Bunga misol qilib, Koreya so'zini
misol qilib olishimiz mumkin. Dum, ko'ri, tada, uzmoq, tada, uzmoq. Keyingi jarangdor undoshimiz bu P harfi. Yuqoridagi jarangdor undoshlarimizning qoidasi xuddi o'sha qoida. P xuddi shu tarzda talaffuz qilinadi. Bunga misol qilib parida, tez so'zini olishimiz mumkin. Parida. Keyingi jarangdor undoshimiz bu S harfi. S harfining ozgina boshqa jarangdor undoshlardan farqi bu S harfimizdagi qoida bu yerda ham rol o'ynaydi. Ya'ni doim S tarzda talaffuz qilamiz, faqat I dan oldin kelganda sh tarzda talaffuz qilamiz. Masalan, buni misollar yordamida ko'rsak, tezroq va osonroq esimizda qoladi. Masalan, sada, arzon, sada, arzon. Ajoshi, amaki degani. Ajoshi, mana I harfimizdan oldin kelyapti S harfimiz. Bu yerda sh deb talaffuz qilamiz. Ajoshi, amaki. Va oxirgi jarangdor undoshimiz bu Ch harfi. Xuddi shu tarzda o'qiladi va shu ko'rinishda yoziladi. Ch. Bunga misol qilib chada so'zini olishimiz mumkin. Sho'r, chada. Mana bu jarangdor undoshlarimizning umumiy ko'rinishi. K, double K, double T, double P, double S va double Ch. Bularni hamma qoidalari bir xil, faqatgina S da qo'shimchasi bor, ya'ni I dan oldin kelganda S, sh o'qiladi. Atak hamma jarangdor undoshlarimizning qoidasi bir xil, xuddi shu tarzda talaffuz qilinadi. Mana endi diftonglarga ham navbat keldi. Koreys tilida diftonglar ozgina chalg'ituvchi hisoblanadi, lekin iloji boricha sizlarga tushunarli va oson esda qolarli qilib o'rgatishga harakat qilaman. Aytib o'tganimdek, koreys tilida 40 ta harf bo'lib, 21 tasi unli, 19 tasi undosh. Diftonglar va jarangdor undoshlar ham hammasi shu alifbo ichiga kiradi. Birinchi diftongimiz bu E harfi. A va I harflarini qo'shilishi yordamida hosil bo'lgan E harfi. Oddiy E emas, balki E, cho'ziq E tarzda talaffuz qilamiz. A va E. Endi mana bu i'ni E tarzida aytsak to'g'riroq bo'ladi. Chiziqchamiz ikkita bo'lsa, qaysi harf? Y harfi. Oddiy Y emas, Y cho'zib aytilgandagi Y. Ya va I harfidan hosil bo'lgan diftong. Mana bu harfimizni E deb aytsak to'g'riroq bo'ladi. Y diftongi. Keyingi harfimiz E. O va I dan hosil bo'lgan E diftongimiz. Bunda cho'zib aytilmaydi, nabarot E резко tushadi. E. Keyingi diftongimiz Y. Ya'ni mana bu tayoqchamizni ikkita qilganimizda Y diftongi hosil bo'ladi. E va I harfidan qo'shilishidan hosil bo'lgan Y harfi. Y deb cho'zmaymiz. Nabarot Y резко to'xtatamiz. Oddiy Y bilan Y yoki E bilan E ni farqi, bularning farqini biz bilishimiz kerak. Y bilan E ni yoki bo'lsam E bilan Y ni yoki Y bilan Y ni aralashtirib o'rganadigan bo'lsak yoki talaffuz qiladigan bo'lsak, so'zning ma'nosi o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun yuqoridagi aytib o'tganimdek formulalar bilan yozib yodlasak osonroq bo'ladi. Mana shu formula asosida hosil bo'ladi bu diftonglar.
Shuning uchun chalkashtirmasligimiz lozim. Keyingi diftongimiz bu V harfi, ya'ni U bilan O bilan I harfini qo'shilishidan hosil bo'lgan V harfi, ya'ni O E. O E. Tez aytganimizda O E, V, O E, V diftongi hosil bo'ladi. Keyingi diftongimiz bu V harfi, ya'ni tayoqchamizni ikkita qilganimizda V. O va E harfi tovushidan hosil bo'lgan V diftongi. V. Keyingi diftongimiz bu Va diftongi, ya'ni O va A'ni birga, O va A'dan birga tashkil topgan diftong Va. Ya'ni O va A'ni tez aytganimizdagi harf. O, A, Va. Navbatdagi diftongimiz bu Vo diftongi, ya'ni U va O'dan tashkil topgan diftong. U va O. Birgalikda tez aytganimizda U, O, Vo diftongi hosil bo'ladi. Va mana bu formula orqali yodlab yozib borganimizda bu osonroq esda qoladi. Mana bu diftonglarni koreys tilini yangi boshlagan, birinchi marta o'rganayotgan o'quvchilarimiz chalkashtirishi mumkin. Shuning uchun yuqoridagi formulalar yordamida yozib o'rganib borishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni mana bu V va V harfi, Vo va Va yoki bo'lmasa bundan oldingi o'tganimiz O va U harflarini ko'pchilik adashtiradi. Sizlar adashtirmaysizlar degan umiddaman. Va oxirgi diftongimiz bu I harfi. I va I dan tashkil topgan. I. Eslab qolamiz, mana bu formulasi. Bu esa diftonglarimizning umumiy ko'rinishi. Daftarimizga yozib olamiz va formulasi bilan birga yodlaganimizda ko'proq foydaliroq va esda qolarli bo'ladi. Endi harflarimizni tugatganimizdan keyin so'zlarni qanday qilib o'qilishini ozgina qisqacha tushuntirib o'tmoqchiman. Koreys tilidagi alifbo hangul deb nomlanadi. Ya'ni birinchi han so'zi e'tibor bergan bo'lsangiz tepadan pastga qarab o'qiladi koreys tilida. Han. Ikkinchi bo'g'im bu gil, ya'ni tepadan pastga. Doimo chapdan o'ngga qarab o'qiladi. Hieroglif yoki arabskiyga o'xshab, arab tilidagi teskari o'qilmaydi. Chapdan o'ngga qarab va e'tiborli jihati tepadan pastga. Han, gil. Han, gil. Endi darsimiz oxirida topshiriqlarga keladigan bo'lsak, o'tirgan har bir harfni husnixat ko'rinishda daftarimizga kamida 5-6 qatordan yozib chiqamiz. Ikkinchisi bu barcha harflarni kamida 5 va 10 daqiqadan takrorlab talaffuz qilamiz. Darslar tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Topshiriqlarni vaqtida qiling. Zeroki agar o'rganishga xohishingiz bo'lsa, sizni hech kim to'xtata olmaydi. Naborat o'rganishni istamasangiz, sizni hech kim majburlamaydi. Shuning uchun darslarni vaqtida va produktiv qilasizlar degan umiddaman.